Yana ishqiy sahnalar. Gollivuddan ham, Bollivuddan ham o'g'irlaydigan va ikkalovini ham qoyil qila olmaydigan o'zbek kinosi. Ha, qani. Toshkent kelin, Toshkentga. 10 qo'yni sotdim kino olaman. Auz rejissyor kelish kerak. Ay bilmayman. Assalomu alaykum. Chiqsa nima bo'lamiz bo'tdi. Assalomu alaykum. Yep, bir marta salom bering. Men rejissyorman. Ko'z yomonlandi. Assalom. Yaxshi. Demak, kinomizni ssenariysi tayyormi? Miyada. Художник по костюмам, гримерлар, декорациялар. Миеда. Актерлем. Миеда. Актрисалем. Ой, уйрайта. Актрисалем, уйрайта. Яхши. Чакрай актеризы бе. Келеды, келеш керек. Альча бұна хаммасы. Салам алейкум, брат. Menga aktyoringizni chaqiring. Mana aktyor zo'r, vobshe yomon o'ldiradi. A bu shaxtyorga ham o'xshamaydi-ku. Nimaga ismi Baxtiyor? A bu biyo chatoq bo'lib yotibdi-ku bu. Sport bilan bunday bir. Aka, talantini ko'ring, bir talantini ko'ring. Qani bu yoqdagi mahoratingni ko'ramiz. Demak, o'ta kamera olyapti. Hozir sevgi sahnasi. Ey yurak degan so'zini yuragingdan chiqarib berishing kerak, o'sha tomoshabinni yuragiga borib tegish kerak. Qani? Bo'ldi, ko'rsatchi. Tash kamera. O yurak. Yo, sen meni tushunmading. Yo, siz meni tushuntirib bera olmadingiz. Men bitta ko'rsatib beraman, yomon qitishing. Sen yuragingdan gapirishing kerak, tushunasanmi? Mana Qana? Mana. Ey, yurak! Yurakdan chiqish kerak edi, mana. Qani? Hozir ekan. Ey, yurak! Rahmat, kezalak! Sen nima tilamchimisan? Amna qilasan? Ayoy, mana. Bu aktyoring bo'lmaydi. Kinomizni 38-chi minutida o'ldirib yuboramiz buni. Bo'ldi. Konfet bu yaxshi pul. Hozir ko'zimdan yo'qotdi. Bo'ldi. Cho'pda choy damla. Mammo. Rolling shunaqa. Ha, rol. Qo'yam damlash kerak bo'ladi. Qoramu, ko'kmu? Ko'k. Ye ko'k. Hammasi shunaqa bo'lsin. Asab bo'lmang, asab. Yomon asablaning. Asab bo'lmang, asab. Bo'ldi, aktrisa chaqiringlar, aktyorlar chaqiringlar. Sevgi sahnasi vaqt ketyapti. Buni qarang, o'ldiradi. Vaqt ketyapti. Jonim. Yaxshi keling bu yoqqa. Tayyor. Ha, bu tushunarli. Demak, hozir uchrashish sahnalar. Bir-biringizga yaqinlashishga boshlaysizlar. Jonim. Yaqinlashishga boshlaysizlar. 1.5 metr qolganda shatta to'xtaysizlar, masofa qolish kerak. Обязательно. Nega? Yopishib qolish kerak. Qolish kerak masofa. Ertaga gapsiz bo'lib 18 yil bezamisa ketmaylik. Tayyormisizlar? Boshladik. Motor. Action. Jonim. Sator aka. Keldingmi? Keldim. Lekin dadam biz muhabbatimizga qarshilik qildilar. Oh, yo'q, nega? Chunki siz yalangoyoq ekansiz.
Canım, ben hala badavlat bulup, oyağımda lakirovini tufli kip gelemem. Bu fitne inşallah canım. Stop! Olun da! Olun da! Lakşı! Lakşı, yorup taşımıyor mu? Anı banerle geçeceğimiz mi? Cim götüreyim. Yaxshi. Ha, nimani olamiz endi? Nimani olamiz? Hozir endi to'y sahnasini olamiz. To'y sahnasi. Qanaqa to'y sahnasini olamiz hozir? Ay, 20 yil o'tdi deymiz, tamom. Titr yozamiz, ha? Oradan 20 yil o'tdi. Ana. A shunda men buni 20 yil kutgan bo'lamanmi? A bu unaqa bo'lamas-ku, qornini qarang. Ay, opa, siz ham jahurli qomatsiz. Darmanli bekorlarni yetibsan, xo'pmi? Yaxshi. Ya, men qarang, o'rta rejissor. Men sizdan iltimos bor-da, mana Gollivud, Bollywood kinolariga o'xshab, musiqa, gullar, romantika bering. Bul, bul, tayyor. Bul, boringlar. Bul. Tayyormisizlar? Motor boshladik. Ya bu adı küçüğüm kamadı. Oy tabi. O tiz bulaman degen tiz. Aman ha. Ma eşedim adım, ot dedim. Sigiriz bulaman degen tiz. Ey insan, şunca rahat kıldım, sigirden farkım yok. Olandı. Stop. Olandı. Stop. Zır. Stop. Yaxşı, sileke bu uğradı. Nimani olamiz endi? Endi mana eng yoqtirgan sahnalarimdan biri. Kinomizda chimildiq. Chimildiqqa kirdik. Asobi, asobi. Endi sizlar faras qilishingiz kerakki, xuddi hayotingizda birinchi marta chimildiqqa kirgandek. Chimildiqlar mana. Ha, yo, bo'pmiz, bo'pmiz. Xuddi birinchi marta kirgandekmi? Ha. Siz ketganingizda bir sekin basman kechirish kerak. O'rta rejissor. O'rta rejissor. Men kiraman yo siz ko'rsatib berasizmi? Yo. Demak tayyorsizlar. Tayyormisizlar? Sekin basman mana musiqa boshlandi. Motorcha. Odamlar mana shunda mazza qiladi. De yaxshi, sekin rapid to'la. Ey, sekinroq. Chimilda qona otilib kirmaydi. Olindi. Bo'ldi, olindi, yaxshi. Chaqiring bu yoqqa. Chiqinglar. Yaxshi, buni montaj qilib, yaxshi. Chiqinglar. Qadrli hisob bo'ladi. Ah, kino bo'ldi.